45000 dollarga sotilayotgan yangi qurilgan hovlimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz. Uyimizda Toshkent tumani Keles G'iyos Umarov mahallasida joylashgan 3 sotix 4 ta xonadan iborat. Hozir men sizlarga kiruvurishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda kiruvurish darvoza xonamizda joylashgan. Hovlimizni ichigacha bemalol 2 ta 3 ta mashina sig'adi. Kirishimiz bilan chap tomonimizga chiroyli qilib zelenoy zona qilingan. Bino uyimiz g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizni fasadi va devor ko'rib turganingizdek oq suvodan chiqqan. O'zingizlarning fikusingizga, didingizga qarab bemalol travertin, emulsiya, dojlik yoki mineralka quvosinglar ham bo'ladi. Kirishimiz bilan chap tomonimizga bemalol yozgi oshxona ham qurib olsanglar bo'ladi. Bu yerda tapchanni ko'rishingiz mumkin. Yoz issiq kunlarda dam olib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Kanalizatsiyani o'rniga bo'lsa kolodets qilingan. Bino uyimizning tom qismi sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Hozir endi men sizlarga bino uyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Bino uyimizga kirishimiz bilan katta hovlimizda joylashgan oila davrasida televizor ko'rib dam oladigan divanli zona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdenli, faqat hol orqali kiriladi. O'zingizlarning xohishingizga qarab mana shu hovlimizni ikkiga ajratib, alohida bitta xona qilib foydalansanglar bo'ladi. Bino uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqat o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi. Uyimizning yuragi bo'lgan kotelnigimiz aynan mana shu xonamizning o'zida joylashgan. Bu yerda iliq polli regulyatorlarini ko'rishingiz mumkin. Bino uyimizning ichki qismi ham ko'rib turganingizdek oq suvdan chiqqan, stashka bo'lgan, to'liq iliq pol o'rnatilgan. Ichki qismi devorlarimizni ham o'zingizlarning fikusingizga, didingizga qarab bemalol ta'mirlab olsanglar bo'ladi. Bu yerda bo'lsa obshiy sanuzelimizda joylashgan. Sanuzelimizda ko'rib turganingizdek, kafeldan chiqqan foydalanish uchun tayyor qilib qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa spalniyamizda joylashgan, lekin o'zingizlarning xohishingizga qarab bu xonamizni zal qilib ham foydalansanglar bo'ladi. Uyimizning hamma xonalariga sifatli romlar va eshiklar o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa spalniyamizda joylashgan. Aynan mana shu xonamiz orqali orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Ataylab orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Sushka qilib foydalansanglar bo'ladi. Juda ham fayzli xonadon. Hozir endi men sizlarga ko'chaga chiqib, mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Mahallamizning ko'rinishi, mahallamizda juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla, juda ham bahavo joylar bemalol kelib ko'rib o'zingizlar guvohi bo'lishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, ikkita yonma-yon uy, men sizlarga hozir chap tomondagi uyimizni to'liq obzorini qilib berdim. O'ng tomondagi uyimiz ham sotilyapti, planirovkalari, xonalari, narxi ham bir xil. Uylarimizning atrofida bo'lsa, maktab, bog'cha hamma sharoitlari bor. Uylarimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Arzon narxga, yangi hovli qidirib yurgan do'stingizlarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.